Mana aziz vatandaşlar 17 avgust günü davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobusimiz mana chiqib ketyapti. Nasib bo'lsa 2,5 sutkadan keyin O'zbekistonimizga bo'ladi. Mana avtobusimiz. Hozir ichki holatini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana ismim Jahongir, mana o'zim. Mana avtobusimiz polni 51 ta bronta mesta yo'q. Polni avtobusimiz bronta o'rinda. Hamma podmest ham ketyapti, akukalar. Konditsionerlar ishlayaptimi? Ha, zaradchiklar ham ishlayapti, ha? Mana akukalar hamma podmestdan bronta lishni odam olingan yo'q. Sog' bo'linglar, eson-omon yetib boringlar, amalar. Top. Mana aziz vatandoshlar, avtobusimiz mana uje qimilladi, ketdi. Eson-omon hammasi uy vataniga yetib olsin, uyiga. Sog bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon qilaveringlar, mana bilet qilib beramiz, chiqib ketaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 8965 212 98 84.